keladigimiz mana shu damamizdan boshlaymiz. Samarqand damamiz. Aka sizdan assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yangilar bilan kayfiyatlar. Buni yil nechi bo'lsa ekan mashinani? 2008. Bolalar yangi qo'ygansiz. Metan gaz propan? Metan. Metanimiz bor. Qancha so'rayapsiz? 50 deyapsiz kam. Kelishib beramiz. Bozor savdo qildim aka? Yo'q, so'rab ketishyapti faqat. Real savdo bo'lgan yo'q. Yo'q. Qancha telefon qilish kerak mashinalar sizga? Qancha telefon qilishsin sizga? Ma'qul. Mana masalan uchun 40 millionga telefon qilsinmi, 45 mi? 45 ta olsin. 45 ta ballaroq beramiz. Osha nima ish bu aka? Motor xado zadmos. Hammasiga javob. Zadmosda tavsiya yo'q. 80, 90, 50 olmish yurgan vaqt tavsiya bermaydi zadmoslar. Yaxshi mashinamizda. Muammo mana etakmutdi ham. Yaxshi. Kraska qanday dedingiz? Kraska toza. Toza. Petrollarimiz ham yo'q hozir. Yo'q. Qancha vaqtda meni minasiz? Bir qo'l. Bir qo'l. Noldan. Shu 2008 dami o'zingiz? Yaxshi. Telefon nomer? 99 kod bilan? 701. 27 25. Samarqanddan, to'g'rimi? Yaxshi, do'stlarimizlar, eshitibsizlar, mashinani bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Metangaz bor, 45 milliondan ozgina balandiga mashinani beraveramiz deb turib. Bir qo'l mashin, dehqon. Mashina ortiq sotar emas. Sizlarga salonni ko'rsataman-da, keyingi mashinaga o'tib ketamiz albatta. Xohlovchi bo'lsa, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin mana mashina. Bolalarimiz yangi, do'stlar. Qo'l mashin bir qo'l. Damas so'ragan bo'lsa mana. Naq pul 45 milliondan ozgina balandiga probek. Xo'p, 3 kirdan o'tgan, 341. Chexol, polik, hammasi mavjud mashinada. Motor, xadova, korobka, zadnomos umuman tiqiq qilmaydilar. Aka, nafsi telefon qilsa bo'lmasizlar sizga. Savdo o'zingiz bersa avvalo chet savdo bo'lsin mashin. Varianti yo'q, ha? Faqat naqd pul. Ijara pul plus, to'g'rimi? Yaxshi. Buni ham tashlang. Do'stlarimiz, Qaymoq Svetdagi yana bir Damas 2 avtomashinamiz. Taqdim etib ketaman. Real nolaygilar, faqat real nolaygilar telefon qiling. Bo'lsa bo'lmasa aka, buncha pul maslaga to'liq naqddan qoldirib o'tib ketaman. 2008 ishlab chiqargan, to'g'rimi? Aka, aka, javob berdingiz. Bolalarimiz yangi ekan, kirib o'tirsa sizlarga taqdim etaman. Bu mashinamizdan metani bor, plus metan bor. Bolalar yangi mashina, ishi yo'q hozircha. Sizlarga darsini akadan o'z ma'lumot olamiz. Motor xadovoy, zadmos, ishi bormi yo'qmi? 2008, 45 million naqd pulga. Ha. Naqd pulga plus variantlar nima qilamiz? Variant bo'ladi, 20 million so'm puli bo'lsa qolgan variant. Do'stlar, mana variantli Damas avtomashinamiz. Kraskalarimiz qanday? Metan asfalt bo'lgan, ichi salon, salonning ichi toza. Toza. Yo'q. Do'stlar mana. Bugun charvoqchiniki. Ha, do'stlar dehqon. Probek qancha bo'lsa ekan buni? 4 kundan o'tgan, 443. 5 talik korobka. 5 talik. Motor xaddo zadnosda qanday bo'lsa ekan? Zo'r, kamchilik yo'q. Kamchilik yo'q. Erta bir kun mana bu yerdan olib chiqqandan keyin ustaxonaga ketgandan keyin bir kichik probek bergandan keyin zadnosga tavsiya berib, unaqa yo'q, ha? Zakonni. Yaxshi, javob berasiz mashinaga. Ijara qilib beramizmi? Beramiz. Naqd pul sanaganga ijara qilib beramiz, ha? Beramiz. Telefon nomer? 93lik. 93 kod bilan? 314. 314. 94 09 94 09 Navoiydansiz. Navoiydan. Yaxshi aka, telefon qilsangiz nafsi sizga. Real ana 20 million puli borga avtomashina Damas 2 2008 ishlab chiqarilgan. Aka savdoni bersin. Charchamanglar. Real nolga kirib bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Davom davom etamiz yana. Xo'p. Bu Damas kimdan bo'lsa ekan? Assalomu alaykum. Kimdan bu? Yil nechi bo'lsa ekan buni? 2008. 2021. Do'stlar, mana 2020 ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashina Qaymoq Svetda. Xo'p, bolalar qo'yilgan. Probek qancha bo'lsa ekan buni? 40 ming halola. Mashina nomizda. Yaxshi. Keling qani. Do'stlar, sizlarga hozir taqdim etib ketaman mashinaning kamchiliklarini. Aka, mashina nima kamchiligi bor? 2020 uchun 40 ming yurgan, ha? Bir qil o'zingiz mingansiz. Nima ish qilgansiz? Aka, hech nima ishlamayman. Faqat o'zim ishim bilan borib kelgan bo'ldim. Shunga 40 ming yurgan. Yaxshi, do'stlarimiz, kraskasi qanday? Qanday kraska sepdi? Yo'q. Yo'q, ishonasiz? Ishonaman. Bozor savdo qildimi? Savdo qilishmaydi. Olmaysizmi? 84 qildi dedi. 84 ga bermadi. Sizning ko'ningiz qancha aka? Bu ko'ningiz bozorda endi. Bozor, ya'ni kelishsa beramiz, 84 ustiga ozgina qo'shsa beramiz. 8 deb kelishtirib beramiz. Kelishsa beramiz. Nima varianti bor mashinada? Qanaqa variant? Mana misol uchun 300 million, 40 million puli borlarga variant qilib beramizmi? Yo'q. Avtokredit qilib bersak bo'lar ekan. Qilib berib bilasizmi? Yo'q, faqat naqd pul 85-86 atrofida qo'yiramiz, ha? Pil ijara qilib beramiz, ha? Ijara. Mana misol uchun generalni pil oformlik qiladi, ijaraga bermayman deydi. Faqat oformlik generalni qilasan, ha? Ijaraga yo'q. Yaxshi, telefon nomer? 93 kod bilan? 078 8848. Samarqand. Yaxshi aka, nasib telefon qilsa sizga. Faqat naqd pul 85-84 telefon qilsadi. Do'stlarimiz mana Qaymoq Svetda 2021 ishlab chiqarilgan 40 ming yurgan Damasimiz dehqondan. Xohlovchi bo'lsa temir telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, davom etamiz.
Damas kimdan biz assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Bayramlar bilan. Yil necha bo'lsa ekan aka buni? 13. 13 yil. 4 ta bola yangi. Kraskalar qanday aka? Radnoy. Radnoy kraskamiz. Do'stlar, 2013-da chiqqan yana bir Damasimiz. Namoz 2 so'raganlarchi albatta chiqardi syomkamizni. Rayonlarga bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Kraskamiz tozadir, bo'lon qo'yish kerak emas. Yangi metan bor, filus. Sizlarga hozir yana darsga ma'lumot taqdim etib ketaman. Aka, nima variant qilib beramiz mashinani? Любой вариант ham qilib beramiz. Xo'p, bitta salon taqdim etaman. Filos keyin akadan ma'lumot darsi davom etaveradi. Chexol qilingan, poliga ham qilingan. Xo'p, audio sistema boshqa qo'yilgan. Probek 153 probek. Aka, motor xodovoy, zadmos. Javob emas-ga. Variant nima variantlar bor? V-ko'p. V-ko'p. Barter. Farqi yo'q. Ozgina kutish bo'laveradi. Yaxshi. Qancha so'rayapmandingiz? 60. Kelishib beramiz. Bozor savdo qildimi shu bugungi kunda? 55 ga beramiz. Bermadi. Kunis 58, 57 atrofida. To'g'rimi? Variantdan kelishaveramiz. Telefon nomer? 91. 91 kod bilan? 308 52 51. 308 52 51, ha? Navoiy. Yaxshi aka. Nasib telefon qilsa sizga aka, savdoingizni bersin, shu bozor savdo bersin Damas o'zi. Xohlab siz mana variantlik 300 million boshiga to'lab qo'yib, avtomashina xarid qilishingiz mumkin albatta. Realni olayotganlar, telefon qiling faqat. Xo'p. Filos Glosrangdagi Damas. Aka kimdan bizga Damas? Assalomu alaykum. Yil necha buni? Damas bir. 39 oxiri. 2000 boshi. Xo'p do'stlar, mana yana bir Damasimiz, bolalarimiz yangi, metan gaz qo'yilgan. Xo'p, mashina ma'lumcha savdo bo'libdi. Xo'p, aka o'tib ketaylik shuni. Aka mashinani nima xarajatlari bor? Xarajatlari yo'q. Faqat minish kerak. Navoiy qizli padans, to'g'rimi? Qani motor xodoy zadmos. Hamma shot keldi. Tavsiya zadmos ema? Mashin dehqon. Dehqon. Qancha so'rayaptilar? 38. Savdo qilibdilar. Savdo bo'libdi. 38 so'rayapsiz. Variantlari yo'q. Yo'q, variant yo'q kerak. Sotib mana Nexia olmoqchimisiz? Mana Nexia sportlar. Cobalt'ga barter bor. Davlatda qilinadi. Normal Cobalt ustiga pul beramiz, to'g'rimi? Beramiz. Mana masalan 6 sotlar ham ishchi ishlaydi deganlar, farqi yo'qki, bari videoni ko'radi. Yaxshi. Farqi yo'q. Normal mashina yarashtiramiz, to'g'rimi? Lacetti Cobalt'ga. Yaxshi. Telefon nomer? 94lik. 94 kod bilan? 253. 253. 2218. 2218 Navoiy qizli deb. Yaxshi aka, nafsi telefon qilsa sizga. Savdoingiz bersin, avvalambor shu yerda savdo bo'lsin mashin. Charchamanglar. Xo'p. Davom etamiz yana do'stlar. Bozorda janjal bitta Damasga. Boshqa Damas yo'q bozorda.